Har bir Mercedes-Benz kuzovdagi yozuv bu faqat harf va raqam emas, balki mukammallik va o'zingizni namoyon qilish san'ati. Har bir mijoz o'ziga to'g'ri modelni oson tanlash uchun Mercedes avtomobillarini qisqa va tushunarli harfli sinflarga ajratgan. Har bir hayot uslubini anglatadi. A klass Mercedes olamiga kiradigan boshlang'ich model, kompakt, zamonaviy va shahar hayoti uchun ideal. B klass kenglik va qulaylikni qadrlaydiganlar uchun. C klass biznes daraja, stil, dinamika va nufuz. E klass yuqori qulaylik, aqlli texnologiyalar va mukammal yo'l hissi. S klass premial daraja, eng yuqori sifat va shinamlik. Crossover va внедорожник lar dunyosida Mercedes yanada oddiy va mantiqiy tizim yaratdi. GL bu barcha premial SUVlar oilasi. G nemischasida Gel, ya'ni yo'l tanlama degani. Bu Mercedes yo'l tanlanmas asosiy belgisi. L bu bog'lovchi harf, ya'ni oldingizda aynan crossover ekanini anglatadi. Qolgani esa juda oson. GLA A klass darajasidagi kompakt SUV. GLB amaldagi keng va universal SUV. GLC C klass darajasidagi crossover, qulay va nufuzli. GLE kuchli va premial darajadagi E klass SUV. GLS flagman buyuk crossover. Bu S klassining SUV talqini. Albatta, G klass o'z yo'li va o'z obro'siga ega alohida model. Bu shunchaki mashina emas, kuch, xarakter va ishonch ramzi. Mercedes-Benz mashinalari sizga oddiy harakatlanishdan ko'ra ko'proq narsa beradi. Ular sizning uslubingizni ko'rsatadi, hissiyot uyg'otadi va har bir kilometrni yoqimli qiladi. 4MATIC bu Mercedes-Benz'ning innovatsion to'liq tortuv tizimi bo'lib, harakat kuchini barcha g'ildiraklar o'rtasida aqlli tarzda taqsimlab, avtomobilning yo'lga yopishishini va boshqaruvni mukammal darajada oshiradi. Tizim turli rejimda ishlaydi. Oddiy holatda orqa tortuvga ustunlik berilib, yoqilg'i tejamkorligini ta'minlaydi. Ammo yo'l sharoiti talab etganda 4MATIC avtomatik ravishda kuchning 50% gacha qismini old g'ildirakka uzatadi. Bu esa og'ir sharoitda ishonchli harakatlanishni kafolatlaydi. Integratsiya va xavfsizlik elektron barqarorlashtirish tizimi bilan uyg'un ishlab, maksimal xavfsizlik va boshqaruv qulayligini ta'minlaydi. 4MATIC bu Mercedes-Benz'ning injener mahoratining namunasi. Har qanday yo'lda kuch, barqarorlik va mukammal boshqaruvni uyg'unlashtirilgan texnologiyadir. Siz qaysi klassni tanlagan bo'lardingiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Va bunday foydali videoni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'ling.